O'g'lim. Keyingisi ajoyib latofatli talabamiz Maryamxon, keling. Voy! Nimaga rozvoy mantiqga keldingiz? Menga rozvoylarga yoqadi. Voy, qarang, sizga rozvoy diplom qildik. Qulluq bo'lsin, qarsakinglar bo'lsin. Keyingisi Lazbek Bahriddinov, marhamat. Voy, mol. Nima, sen ham rozvoyga kelding? Maryamga rozvoy yoqadi. Mayli, qolsin. Keyingisi Matqovul Kansali. Qani to'ringdan beri so'rayman deyman-da. Nimaga Kansales? Endi onam Argentinada tug'moqchi bo'lganlar-da. Nimaga Matqovul? Viza berishmagan. Ingliz tilida o'qiding-a? Maqsadlar qanaqa reja? Endi kelajakdagi rejalar nasib shu Rossiyaga borib ishlash. Voy, jinni. Rus tilini o'rganmaysan? Endi rus tiliga uncha tilim kelishmaydi, bu ingliz tiliga zo'r. Zo'r ingliz tili. Qani. Jo'ja bitta ichida Ozodbek Nazarbekovga mana ona degan qo'shiqni aytib beraman sizga. Bo'ladimi? Qani. 50 ko'nglim qani full bo'lsaydi, baby qalbim diydor qilsaydi, sochlari white, ambulansi bo'lsa ham orangizda mazer bo'lsaydi. Mazer degan Biz ota-onalar puli yig'ib bunday Ozodbek Nazarbekovni o'zlarini chaqirsa deb o'ylagandik. Qani o'zlari? Qani? Ozodbek Nazarbekov? Basra. Ozod akam hozir Basra. Nima qildi? Rasm olindimi? Kelib mana bu Basra. Lazra. Peshonangda turibdi Lazra. Hazila. Birlikda turibdi Hazila. Vazir deganiga-chi, bosh vazir bor-ku. Qaysi? Bosh vazir. Qaysi? Vazirlar mahkamasidagi bosh vazir. Tanimaysizmi nima? Ya taniyman. Qaysi degan boshqa temaga o'tmasdingmi? Qo'y aralashma. Vazirlar. Kelinglar, ushbu kunni tarixda qoldirish maqsadida rasm yetishsaga, kelinglar. Qani. Umrlarining oxirigacha ahil va mehr oqibatli bo'lishga ahd bergan bu yoshlar bitiruv oqshomidan keyin bir-birlarini ko'rishmadi. Universitetimizda a'lo bahoga tamomlagan talabalar keyinchalik jamiyat ravnaqiga munosib hissa qo'shib, hozirgi kunda avtosahiyda sotuvchi, taksi haydovchisi, suvoqchi bo'lib ishlashmoqda. Nalogoviyning o'g'li esa qandaydir yo'l bilan Yashnobod tumaniga zam bo'ldi. Universitetimiz esa ba'zi xususiy universitetlarga o'xshab yopilib ketdi. O'rniga esa gummaxona ochildi. Rektorimiz esa gumma sotyapti. Chunki moliyaviy tomondan shu variant vygodniyroq ekan.